Qo'shma Shtatlarda musulmonlar soni yildan yilga ko'payib borar ekan, islom markazlari va masjidlar soni ham oshib bormoqda. Bu maskanlar nafaqat diniy dargohlar, balki jamoat va madaniyat uylari hamdir. Odil Ruzalif yaqinda Virginiya shtatidagi musulmonlar uyushmasida bo'lib, bu tashkilot faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Poytaxt Washington'dan 50 kilometr narida, Virginia shtatining Manassas shahrida Dorul Nur nomli Virginia musulmonlar uyushmasi bor. Uning asoschilaridan biri Afg'onistonlik o'zbek. Azimbek ismli bu odam Afg'oniston Sovet ittifoqi tomonidan bosib olingach 80-yillar boshida AQShga kelib qoladi va bir necha musulmon bilan markazga asos soladi. Masjidga Pokistonim bor, arab ham bor, o'zbek ham bor. Başka mana bu Afrika'dan kelgan musulmonlar var, Araplar var. Ko'p musulmonlar birga yig'iladi. Hozir ko'p ijtimo ko'p katta bo'lgan. Alhamdulillah yaxshi. Hamma musulmonlar ittihod, ittifoq yaxshi nima qilishadi. Uyushma prezidenti pokistonlik Muhammad Mahbubning aytishicha, musulmonlar avvaliga yer to'ladi, keyin esa kichik bir uy sotib olib, o'sha yerda ibodat qilardi. Ularning soni ko'paygan sari markaz kattaroq joyga ko'chadi. Right now alhamdulillah we have a congregation of more than 1200. Jamoamizga 1200 musulmon a'zo, Eid namozlarida 5000 ga yaqin odam to'planadi. Markazni kengaytirish rejamiz bor. Markaz mahalliy musulmonlar uchun diniy dargohgina bo'lib qolmay, bu yerda turli ijtimoiy va siyosiy tadbirlar ham o'tkazib turiladi. Dorul Nurda yoshlar va sport dasturlari bor. Yaqinda qizlar uchun ham ochiladi. Yakshanba kunlari Qur'ondan saboq beriladi. Markaz nodavlat tashkilot bo'lib, siyosiy pozitsiyaga ega bo'la olmasa-da, turli siyosiy tadbirlar o'tkazib turadi. We have candidate nights here. Candidates come here and speak to our congregation. Uyushma qoshida nomzodlar kechasi o'tkazib turiladi. Ya'ni kongressga nomzodlar bu yerga kelib, musulmonlar bilan muloqot qiladi. 11-oktyabr kuni esa prezidentlikka nomzodlarning vakillari kelishi kutilmoqda. Present themselves to our congregation inshaalloh. AQShga Afg'onistondan ko'chib kelgan yaqin atrofdagi o'zbeklar masjidga muntazam ravishda chiqib turadi. Uyushma direktorlar kengashining ikki a'zosi va o'tmishdagi prezidentlaridan biri Afg'onistonlik o'zbeklardan. G'ulom Sarvar Yurak AQShga Saudiya Arabistonidan o'tgan yili kelgan bo'lsa-da, markazda ko'p tanishlar orttirgan. U bizam u bo'ri kelganimiz beri alhamdulillah hamshahrlar biz bilan ko'rishamiz, masjidlarga boramiz, u to'y tomoshalarga boramiz. Ko'p alhamdulillah yaxshimiz. Taqriban biz fikr qilamiz 100 ming qadar o'zbeklarimiz ka Afg'onistondan kelgan Arabistonda bor. Jidda, Makka, Madina, Toif, Riyob va boshqa shaharlarda yashaydilar. Virginiya musulmonlar uyushmasi ayni damda qabriston uchun qo'shimcha 32 gektar yer olishga mablag' to'playapti. Odil Ruzaliyev, Virginiya shtatining Manassas shahridan Amerika ovozi televideniyasi uchun.